Sen başı bismillah, halis niyetim hamroh. Nasip aylasa Allah, otam hacı kılaman, onam hacı kılaman. Borligimga sababim, mihrim ko'nglim tarafim. Farzim qarzim sharafim, otam hacı kılaman, onam hacı kılaman. Cennet onam boyida, otamning duoyida. Menga eng ulug' foyda, otam hoji qilaman, onam hoji qilaman. Jonli taksi aka. Aka, jonli taksini qo'yib turing. Haqiqatan niyat bormi? Albatta. Ketdik unda bir joyga boramiz. Ketik tur sayohat agentligida sizdan birinchi navbatda arab xurmosi va zamzam suvlari bilan kutib olishadi. U yerda umra safari haqidagi to'liq ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Ketik tur agentligi bilan qilingan oldingi umra ziyoratlaridan qisqa foto va video lavhalarini tomosha qilish imkoningiz ham bo'ladi. Shuningdek, ketik tur bilan nafaqat umra safari, balki boshqa davlatlarga ham sayohatlarni amalga oshirishingiz mumkin. Ketik tur bilan barcha hujjatlar oson va tez hal bo'ladi. Rahmat aka. Xursandman. Ketik tur bilan umra ziyorati yanada oson ekan. Aka, ketdik endi? Ketdik.